assalomu alaykum. Mayoq kanalida yangi videolar turkumi Free Code Camp platformasida web dasturlashni o'rganish. Bu videolar turkumida sizlar bilan birgalikda HTML, CSS, SAS, Bootstrap, JavaScript va bundan boshqa ko'p narsalarni birgalikda o'rganib chiqamiz. Free Code Camp o'zi qanaqa platforma deb savol so'rashingiz mumkin. Keling, birgalikda platforma bilan tanishib chiqamiz. Free Code Camp platformasiga 2014 yil oktyabrida Quincy Larson nomli inson asos solgan. Bu platformada kod yozishni, ya'ni dasturlashni tekinga o'rganishingiz mumkin. Bir avvalo kerakli saytini ko'rib chiqamiz va undan keyin Free Code Camp platformasiga bog'liq bo'lgan bir nechta yana nashrlar, YouTube kanallar bor, ularni ham o'shalar haqida ham ma'lumot berib chiqamiz. Demak, Free Code Campda millionlab dasturchilar, kod yozuvchilar kod yozishni o'rganishadi. Bu platformada brauzer o'zida kod yozishni o'rganib, turli xildagi loyihalarni tuzishingiz mumkin va shu loyihalarni to'g'ri bitirib topshirganingizdan keyin platforma tomonidan sizlarga elektron ko'rinishdagi sertifikatlar beriladi. Misol uchun bo'ladi, kod yozishni o'rgandi u, endi qanaqa ishga kirishimiz mumkin degan savol bo'lib qolishi mumkin. Buni ham yechimi bor Free Code Campda. Platformada kod yozishni o'rganganingizdan keyin, bir nechta sertifikat olganingizdan keyin bemalol nekomerческий proyektlar, ya'ni tarjimasi ism kelmadi, non profit kompaniyalar, ya'ni faqatgina pul uchun emas, umumiy jamiyatga foyda keltiruvchi kompaniyalar bor. O'shalar uchun biron bir platforma tuzib berish yoki shunga o'xshash bilan ishlarni qilib berish bilan birgalikda aynan shu real hayotdagi dasturchini qiladigan ishini tajribasini olishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, buni hammasi tekin. Tanishishni davom ettiradigan bo'lsa, bu platformada bizda HTML, CSS, JavaScript, ma'lumotlar omborlari bilan ishlash, talqinlarni boshqaruv texnologiyalaridan bo'lmish Git va GitHub bilan tanishib o'rganib chiqish, Node.js, React.js va D3.js texnologiyalari bilan tanishib chiqishimiz imkoniyati bo'ladi. Keling, shuni yaqinda chiqqan bir yangilik bilan ma'lumotni to'ldiradigan bo'lsak, Quincy Larson, mana shu kishi. Hop, 4 kun oldin bu maqola chiqibdi. Free Code Camp ni yangi o'quv rejasida bundan oldin eski varianti bor edi. Bir necha muddat yangi o'quv rejasi beta rejimida turdi. Endi uni mana ommaga chiqarilyapti. Uning ichida 1400 dan oshiq, adashmasam, bu yerda 1400 deb yozilibdi. Kod yozish darslari bor. Shu darslarni o'rganib chiqib, kodini to'g'ri yozib topshirib, 6 xil turdagi sertifikat olishingiz mumkin ekan. Sekin endi ko'rib chiqamiz. Bu platformada nimalar o'rgatiladi deyilyapti? HTML, CSS va JavaScript. Web dasturlashi front-end qismini o'rgatish. Accessibility. Bu saytlarni ba'zi bir imkoniyat cheklanganlar uchun moslashtirish. Misol uchun ko'zi ojizlar, rangi yaxshi ajrata olmaydiganlar yoki quloq eshitmaydiganlar uchun ba'zi bir yo'llar bor. Endi quloq eshitmaydiganlar uchun emas u. Shu ba'zi bir imkoniyat cheklanganlar uchun ham saytlarni qanaqa qilib to'g'irlash mumkinligini o'rganishingiz mumkin. Dizayn bo'yicha ma'lumotlarni strukturasini tuzish, obyektga qaratilgan va funksional programmalash, ya'ni dasturlashni o'rganish, biron bir loyihadan uni bug, ya'ni kamchiliklarini topib, uni tuzatish, ma'lumotlarni xavfsizligi va test yozishni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Va shu o'rganishingiz davomida nisbatan oxirroqga yaqin Node.js va React.js degan instrumentlarni ham o'rganish imkoni bor. Bu platformada 6 xil sertifikat berilishi mumkin degan edik. Mana ma'lumotli texnologiyalarni o'rganib chiqqanimizdan keyin responsive web designer sertifikatini olishimiz mumkin. Undan keyin juda ham ko'p JavaScript mashqlardan iborat bo'lgan bo'limni tugatsa, JavaScript algoritmlari va ma'lumotlar strukturalari tizimlari bo'yicha sertifikatlar olamiz. Undan keyin front-end kutubxonalari bilan ishlash, ma'lumotlarni misol uchun grafika ko'rinishda D3.js kutubxonasi yordamida ko'rsatib berish, API va mikroservislar yaratish, Node.js, Express va ma'lumotlar ombori bilan birgalikda va yana oxirida dasturlarni test, dasturlar uchun test yozish va ma'lumotlar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha bo'limlar ham bor. O'sha bo'limlarni o'rganib chiqib sertifikat olishingiz mumkin. Bu platformada 30 xil asosiy proyektlar bor, ya'ni loyihalar. Bularni birma-bir tugatib chiqqaningizdan keyin platformadagi tekshiruvchilar bularni ko'rib chiqib, sizlarga sertifikat berishlik imkoni bo'ladi.
Hop, bundan tashqari faqatgina kod yozish bilan kunimiz o'tmaydi. Kod yozish yaxshi o'rganganimizdan keyin, deylik, odatdagi qilinadigan ish biron bir ishga borib suhbatdan o'tish. Bu suhbatdan o'tish uchun ham juda ham ko'p mashqlar berilgan. Endi o'zimizdagi mahalliy kompaniyalarda bu darajadagi qiyin suhbatlar bo'lmasligi ham mumkin. Ko'p hollarda xalqaro kompaniyalarda juda ham jiddiy qaraladi ishga kirayotganingiz suhbatga. Shuning uchun bemalol tayyorlanishingizga ham mashqlar keltirib berilgan. Platformani o'zi ancha tez ishlashi, yangidan boshidan yozib chiqaribdi. Xo'sh, undan keyin bu yoqdagi platformadan o'rganishimizga nima kerak, qanaqadir dastur o'rnatib olishimiz kerakmi deydigan savol bo'ladigan bo'lsa, yo'q, shart emas. Hamma narsani brauzer o'zida bu platformada kod yozib tekshirib ko'rsa bo'ladi va shu brauzer o'zi yetmaydigan qismida, misol uchun saytda o'zi yetmaydigan qism bo'lsa, Glitch degan onlayn servisdan foydalanib bemalol mashqlarni bajarishimiz mumkin bo'ladi. Undan keyin yana umumiy aytishimiz kerak bo'lgan narsalar. Bu yerda aytilyapti, there will be bugs, help us fix them by reporting them. Bu yangi o'quv rejasi yaqinda chiqarilganligi tufayli albatta bu dasturda, platformada bir nechta kamchiliklar chiqib qolishi mumkin. Bularni ham orada bizga aytib turinglar, biz bilan to'g'rilab chiqamiz deyilyapti. Videolarimiz davomida shunaqalarga duch keladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Uni yechimini internetdan topishga, shu forumni ichidan yoki ularga GitHubda muammo bor ekan deb yozishdan. Umumiy nimalar bo'lishi mumkinligini ko'rib chiqdik. Endi FreeCodeCamp platformasida nimalar borligini ko'raylik. Uni ichida mana forum qismi bor. Hamma bo'limlarga ajratib chiqilgan. Shu saytda boriga bunda bemalol savol so'rab, dunyo bo'ylab necha ming kishi o'qiyotgan bo'lsa, o'shalardan yordamidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari FreeCodeCamp faqatgina kodni brauzer o'zida o'rgatish bilan cheklanib qolmay, o'zini FreeCodeCamp YouTube kanalini ham ishga tushirgan. Unda mana 300 mingdan ko'p obunachi bor. Bu YouTube kanali dunyo bo'ylab xohlagan bu YouTube kanal dunyodagi hamma ko'ngillilar tomonidan rivojlantirib boriladi. Xohlagan odam misol shunaqa mavzuda video qilmoqchiman, qo'ysam bo'ladi deyiladi. FreeCodeCamp muharrirlari tomonidan ko'rib chiqilib ruxsat beriladigan bo'lsa, bemalol bu yerga joylanishi mumkin bo'ladi. Adashmasam, bu kanalda hozir 750 tadan ko'p videolar joylangan. Juda ham ko'p narsani o'rganib olsa bo'ladi. Bemalol kursdagi bormasdan shu yerdagi videolarni o'zini ko'r. YouTube kanaldan tashqari FreeCodeCamp Medium platformasida o'zini blogi bor. Bu blogda hozirgidek hamma dunyo bo'ylab xohlagan odam ko'ngilli bo'lib maqolasini yozishi mumkin, o'zining tajribasini almashishi mumkin. Bunga ham o'ziga yarasha talablar bor, nisbatan yuqori bo'lgan talablar. Xohlagan odam mana kelib, bu yerdagi turli xil mavzudagi maqolalarni o'qib chiqib, ancha-muncha yangi narsalarni o'rganishi, ba'zi maqolalarda biron bir loyihani noldan oxirgacha qilishi, o'rganib olishligi imkoniyati bo'ladi. Umuman olganda, FreeCodeCamp shulardan iborat. Endi bu videoni shu platformaga ro'yxatdan o'tish bilan tugatamiz. Keyingi videolarda ularni mashqlarni birma-bir ishlab chiqamiz. Videolarning formati qanday bo'ladi? Misol uchun men o'zim oddiy o'tirib FreeCodeCampda yechim mashqlarni yechib chiqadigan bo'lsam, xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Misol juda ham kam darajadagi tahrirlar bo'lishi mumkin videoga. Mashq beriladi, mashqni bajaraman va davomida imkon bo'lsa, mashqdagi matnlarni, qo'llanmalarini o'zbek tiliga tarjima qilib Mediumdagi sahifada ham qoldirishim mumkin. Bu endi imkoni bo'lsa qo'ldan kelgancha. Xo'p, keraklar endi platformaga ro'yxatdan o'taylik. Mana start coding it's free deyilgan. Shuni bossak, sekin bizni ro'yxatdan o'tish sahifasiga o'tkazadi. Sayt manzili freecodecamp.org. Sekin bu sahifaga o'tdik. Bizga bu yerda har xil yo'l bilan ro'yxatdan o'tish imkoniyati berilgan. Men hozir mayoqqa biriktirilgan yangilikdagi pochta bilan ro'yxatdan o'taman. Bunimiz Muhammad Javohir Teknikusru. Bu yerda ro'yxatdan o'tganimizdan keyin bizani pochtamizga ma'lumot yuboriladi. O'sha ma'lumotni kodni kiritsa, keyin davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Hozir mana pochtamizga kiramiz. Pochtamizga mana FreeCodeCamp saytidan kod yuborildi. Shu kodni olib, haligi maydonga joylab davom ettirishimiz mumkin.
kodni joylashtirdim. Endi mana ro'yxatdan o'tib olgan bo'lamiz. Bu yerda aytilyapti. Xush kelibsiz Free Code Camp'i kampera, ya'ni bu to'g'ridan to'g'ri tarjima qilinadigan bo'lsa, tekin kod yozish lageri. Lagerga xush kelibsiz deb bizdan kutib olishyapti. Bu yerda mana ko'ryapmiz, umumiy salomlash qismi bo'ladi, dashbordimiz bizada 1408ta mashqlardan hali hech qaysini tugatmaganmiz, hech qanaqangi loyihani ham tuzib chiqmaganmiz va hali hech qanaqangi sertifikatimiz yo'q. Hop. Mana shunday qilib, sekin mana birinchi mashqni ko'rib olamiz. Code to coding curriculum o'quv rejasini ko'rish. Mana ko'radigan bo'lsa, eng birinchi mashqimiz oddiy HTML va HTML5 ta HTML elementlarini o'rganib chiqish. Shu joyida videomizni to'xtatamiz. Keyingi videodan boshlab aynan shu mashqlarni yechimlarini tuzish ko'rib chiqamiz. Umumiy bu ko'rinish nimadan bildirishi, knopkalar nima qilishini, tugmalar hammasini keyingi videoda ko'rib olamiz. Yangi boshlayotgan videolar turkumimizga yoqadigan bo'lsa, obuna bo'linglar, videolarga like bosinglar. Bu bizga uchun muhim, ya'ni shu bizga qotgan ish bironga foydali bo'layotgani bilib turamiz shu yordamida. Unda keyingi videoda ko'rishguncha. Boshidan. Assalomu alaykum. Mayoq. Ba'zi bir kamerachiskiy nima bo'lar tarjimasi?